Kim o? Dada, doktor chaqirdim, kelyapti. Mana. Bo'ldi, ketdik. Ichim. Oh. Oh. Qani? Yana shu doktorlar, boshqa doktor chaqir. Boshqa doktor. Biz o'rgandik. O't, oyog'ini tut, oyog'ini. Ha, o'rganan bo'lsang oyoqdan boshlamayding-ku. Qani? Давление ni qo'yildi, o'yincha bular. O'rganibdimi deyman rostdan. Qayerdan yonadi bu? Bilmayman. Ko'r qani YouTube'dan. Kecha yondi-ku bir. Ha, YouTube'dan bo'lsa bo'ldi. Mana jiyan dadang давление si zo'r. Mana, qara. 550 ga 470. Ko'ryapsanmi? Нормально da bu. 470 ga 550 нормально mi? Ha, mollarda yaxshi. Sizda. Men mol emas-ku. Mol ham jonzot, siz ham jonzot, to'g'rimi? To'g'rimi? Mol ham jonzot, bu ham jonzot. Hammamiz bir molda gapda. Nima farqi bu? Bu давление -ku. Hozir endi qorni og'rig'iga bitta analgin dimedrol qo'yib yuboramiz. Yaxshi bo'lib ketadi. Ich og'rig'i analgin dimedrol urilam. Aha, yaxshi bo'ladi. Og'riq qolar. Oyog'im singan, yomon og'riydi. Analgin dimedrol. Sochim to'kilyapti. Miyangizni o'rtasiga analgin dimedrol. Ana mashina motori ham taqilyapti-da shunga. Analgin dimedrol solasiz motori. Moy bilan aralashadi, yaxshi bo'ladi. To'g'risini aytinglar, go'rkov gaplashib qo'yaveray. Aytib qo'ying, har ehtimolga qarshida. Bizlar ham bir endi qo'limizdan kelganini qilamiz. Endi siz ham kasal mol ko'raman hozir. Yo'q, vaqtim yo'q. Qaymi? Yetti заказ olinglar. Yaxshi. Opam, shpirisi. Sizlarda bunday shpris yo'q, qayerdan oldingizlar? Oping budjetdan yutib oldik. Zo'r narsa ekan. Ha, lekin bu mol kimi deyman-ku. Любой jonzotga tushadi. Ey, uni o'tgan zavur mol ishlatdik. Kishi o'tirgan, sendan kim so'radi? Nima buncha gap, arasiga gap qo'shasan? Ey. Ana jiyan, dadangiz nasib bo'lsa yaxshi, xudoga shukr ana. Bitta turib yuring qani. Ana, ana, zo'r ana. A nimasi zo'r, bitta oyoqlar kalta bo'lib qolgan. Ichingiz yaxshimi? Ha, ichim yaxshi. Ha, bo'ldi, ichingiz yaxshi. Bu oyog'iga biza javob beramiz. Biza ichi davolash. Ey doktor. Ana katta igna bilan analgin dimedrol deb ana berma urdingiz, payiga tegan oyog'imni. Ana kalta bo'lib qolgan, egri. Ana, bo'lmasa ertaga bizlar chaqirtirasizlar. Bitta развал chop kelamiz, развал bilan to'g'rilab beradi. Развал? Ha, shundan keyin to'g'ri yuriydi keyin. Qaymi? Nimani ko'tar. Nimani ko'tar, ketdik. Ha, biza erta kelamiz bo'lmasa, ketdik. Nima qarab turibsan? Ha, nima qilay? Tutilari. Salla hozir развал aytaman hozir.